kutiga agar chiqib narsa qilsagan ko'pchilik e'tibor bermaydida. Men xuddi o'shalarday his qilaman o'zimni. Bekka kelganimdan keyin telefon tuta boshladim. Ijtimoiy tarmoqlarga kirdim, narsa qilaman. Internet bilan ovundim deganida bu rasmlar qo'yaman, o'zim rasm chizaman. Lekin oyog'im bilan rasm chizishni yoqtirmayman. Bekam bilan ko'pincha yuzim bilan rasm chizaman. Moskvaning xilvatroq ko'chalaridan birida orzulari oydin qiz yashaydi. U bilan birga opasi sabab bo'lib 15 yoshida Moskvaga kelib qolgan ukasi va shu farzandlarini oyoqqa qo'yish uchun kunduzi oshpazlik, tunda esa farroshlik qilayotgan yolg'izgina onasi ham bor. Albatta, bu ijara uy. Rus otaxoni nogiron nevarasi bilan birga dori-darmoniga pul orttirish uchun uyining chordog'ini o'zbekistonliklarga ijaraga bergan. Chordog'ning bir xonasida o'zbek oilasi, ikkinchi xonasida esa bizning qahramonlarimiz yashaydi. Qashqadaryolik Xurshida Shodmonovaning Rossiyaga ishlashga kelganiga 3 yildan oshdi. U musofirlikka qadar maktabda geografiya fanidan dars berardi. Qizimni sog'ligi uchun uyni, hamma narsani tashlab, kollektivimni, ishimni, joyimni tashlab Moskvaga keldimki, ishlasam, pul yig'sam, uni nima desam, shu operatsiyasi uchun boshqa yo'l ko'rmadim shundan boshqa. Oydinoy yura olmay qolganida 12 yoshda edi. Hozir esa 24 ga kiryapti. Daraxtga chiqib yong'oq teraman deb, shu yong'oq daraxtidan yiqilib tushdi. Undan keyin shu o'sha yiqilgan vaqtini o'zida shu yarim tanasi ishlamay qoldi uni. Uni birdaniya bolnitsaga obordi, shoshilinch tez yordamga. Keyin u yoqdan tekshirib ko'rishdida aytishdiki, bizani qo'limizdan kelmaydi, buni kattaroq joylarga oboringlar deyishdi. Endi hozir mana 11 yildan oshdi yiqilgani. Bu vaqt orasida biz buni 4-5 marta operatsiya qildirdik. Endi hozir mana bu o'zbek nima moskvalik neyroxirurglar aytadiki, bir marta yaxshi, konkretni yaxshi mutaxassis, specialist operatsiya qilganda yetarli darajada bo'lgan bo'lardi. Juda ko'p operatsiyalar bo'lib ketgan, biri ikkinchisini keltirib chiqargan deganing. O'zi esa nogironlikni hanuzgacha qabul qila olmayapti. Kasallikka taslim bo'lgisi yo'q. U yurishni istaydi, yurishga harakat qilyapti. Menda 12 yoshimdan mana shu yiqimdan beqi hech narsani sezmasdim. Belimdan pasi. Menda shu Toshkentdagi operatsiyalardan keyin mana shu yiqqacha o'zgarish keldi-da, lekin sezmaydi. Hozir sezmaydi. Yo'q, sezmaydi. Bular mamda nimalar hech bo'lmasa sezmaydi, lekin o'zgardi, xudoga shukr. O'zingiz boshqara olasizmi oyog'ingizni ko'tarib tushirib? Qiysayib ketadi. Demak, baribir sizga bo'ysunyapti oyog'ingiz. Tizza so'nadi, bo'ysunadi. Lekin pastini hech narsa qila olmayman. Barmog'im qimirlamaydi. Tovonni qimirlata olmaysiz, to'poqni. Yo'q, chunki oyog'imni ko'tarib olsam, bular o'zimga bo'ysunmaydi. Men bunday qila olmayman. Barmog'ini qimirlata olmayman. Bular o'z holicha. Faqat o'zingiz teginib qimirlatasiz. Ha, o'zim teginaman. Nima bo'ladi? Bular 12 yoshimda qanday ozg'in bo'lsa, 12 yoshda qizi qanday bo'lsa o'sha holatda, lekin qurib ketmadi-da, lekin o'smadi ham. Lekin o'smadi. 12 yoshimda bo'yim shuncha bo'lgan bo'lsa, shunchalikcha qoldi. Ichimda nimadir bordek bo'ladi, shuning uchun umid qilaman yurishga-da. Xurshida opa Moskvadagi shifokorlar oydinoy vaqtida to'g'ri davolanganida uning yurib ketish ehtimoli katta bo'lganligini aytishganini bildirdi. Operatsiya qilinganini tepasidan yering chiqa boshlandi. Yering oqardi. Doktorga borardik. Doktorlar uni yana kesib, ichini tozalagan bo'lishardi. Yopuchani keyin yana 3-4 kun o'tmasa yana yering chiqar. Keyin u joy katta bo'ldi-da, keyin yering to'lib ketardi-da, yorilib ketib, og'riq, kuchli og'riq, osmon qarab yotolmasdim. Keyin yashil, ko'kish, qizil aralash yering bo'lib ketardi-da. Yorilib ketardi. Keyin 2015-yil oxirgi marta men yiqilib tushdimda qo'limni sindirib oldim.
o'shanga Toshkentga edim. Toshkentga yana operatsiya qilishdi-da. Operatsiyadan keyin tikilgan chokni ipi qolib ketgan ekan ichkarida. Keyin o'shandan keyin hozir yering chiqmaydi. Optashdi. O'zlari aytishdi-da, chok qolib ketgan, ip qolib ketgan, tugun qolib ketgan. Birdan oldin bir marta qolib ketdi, lekin u iringlamaychi dedi. O'sha chok ko'rinib turardi-da, teshigi dedi, bitmaychi dedi o'sha joy. Bir kun uni ham operatsiya qilib kesib olib tashlashdi. Bunday ipcha, uzun ipcha. Bu gal kishiga olib tashlagan tugun qolib ketgan ekan. Bunday tikib boylangan joyi qolib. Oydin oyini oyoqqa turishiga umid berayotgan Moskvadagi operatsiya uchun 2 million rubl to'lash lozim. Ona bola ijtimoiy tarmoqlar orqali bu mablag'ning chorak qismini yig'ishga muvaffaq bo'lishdi. Ammo qolganiga imkon topa olmay qiynalishyapti. Qancha mana yoshlik davri o'tib ketdi. Yana qancha endi bu azoblanish kerak. Bilmadim, Allohim endi bizaga shu narsani sinov qilib bergan ekan. Mana boshimizdan kechirdi. Men endi Xudodan so'rayman faqat. Bizga yetarlicha nima desam endi? Yetarlicha azob berding. Men o'zim uchun emas. Shu qizim uchun. U oyoqqa turib. Birovga muhtoj bo'lmay. Men yomon ko'raman yig'lab gapirishdi-da, prosta. Ha, birovga ko'p dardim aytib yubormayman ham.